вақтыға болмаса мені директор ұшады, ойлығымдан кесіп тәшейді, деп дадамды алып та қолмастан кетіп қойғанмын, онда көрсе үстін құлап кете алдым. Дадам бешара кейін башқа ұйқып, өзі қатын бұлан шығып кетті де, үші бұлан ешіп кетті деген. Шын әуде атудым, бұл иоғаннан ана тұғымас чымылдыққа кермасын деп та бітті аз. Шыны қарадым, кім айтқаны білмем, лекін хаммасы қарындашты, бүйгіні ұйықты. 5-ші ел, 5 ел дегенде қысчады болдым. Тақтада тұрып, оқушыларымыз бақалаймыз. Маузыны жазамыз. Журналды көтеріп келеміз тақтада. Дәрс өтілмейді. Сіз дәрс өтмесеңіз, фақат қоғыз базықмен шығылды. Қоғыздардан ұзат қылды бізді. Умумын қоғыз базықларымыз жоқ болды. Умумын мәктепті мусиқа оқытушыларға мусиқа фәнін беріш керек. Yonimizdagi odamlarning dardu tashvishlari, zahmatlari faqat o'zlariga ayon. Ularning ko'ngliga bir qo'l solib ko'rsangiz, mitindik irodasiga tahsin aytasiz. Assalomu alaykum. Yonimizdagi odamlar loyihasi yana efirda. Hurmatli kuzatuvchilar, bugungi mehmonimiz Oqdaryo tumanidan tashrif buyurgan, matonatli, mehnatkash, yaqindagina do'stlik ordeni bilan taqdirlangan xalq ta'limi a'lochisi, 35 yillik tajribaga ega ustoz murabbiy Kulkarope Rabbimova. Marhamat, ularning hayotiy hikoyalari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum Kulkarope, xush kelibsiz studiyamizga. Mana ko'rib turibsiz, bu yil butun dunyoda pandemiya avj oldi va bu ham iqtisodga, ham barcha jabhalarda o'z aksini ko'rsatdi. Bu jarayonda sizning tumaningizda, sizning viloyatingizda, umuman ishxonangizda qanday jarayonlar yuz berdi, qanday qiyinchiliklar bo'ldi va bu sohangizga qanday ta'sir qildi? Shular haqida o'rtoqlaysangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ishlaringizga omad tilab, mana shu tashrif buyurib chaqirganingiz uchun rahmat aytaman. Hammamizga ma'lumki, bu yil mana butun dunyoga kelgan pandemiya, koronavirus albatta bizlarni ham chetlab o'tmadi. Albatta hamma maktablar oliy o'quv yurtlari, ta'lim sohalari karantinga tushdi. Bizlar ham mana shu 2020 yil mart oyidan karantin bo'ldi maktabimiz. Onlayn darslarni o'tishga harakat qildik, lekin baribir onlayn dars bolajonlarni ko'rmagandan keyin televideniya orqali dars o'tgan ancha bizga ta'sir qildi. Ayniqsa meni darsim musiqa fani. Musiqa fanidan bolajonlardan to'garak o'tardim, har xil tadbirlarda ishtirok etardik. Bular hammasi to'xtab qoldi. Onlayn darslar. Siz Samarqand viloyatining bir qaysidir chetroq hududida ham kichik shaharchada shu faoliyat olib borasiz. O'sha internet muammosi, aloqa muammosi, mobil aloqa muammosi barcha viloyatlarda, hatto shaharlarda ham mavjud. Bunga ko'z yumamiz bu muammodan. Bu jarayonda qanday o'tdinglar sizlar? Albatta, birdaniga onlayn bo'lib qolgandan keyin bizda tumanda ozroq bo'lishi mumkin, qishloq joylarimiz, hamma bolajonlarimiz qishloqlardan keladi. Juda ham katta ta'sir qildi. Internetlar ishlamay qoldi. Darslardan bolajonlarimiz ancha oqsab qoldi. Keyin harakat qildik o'zimiz ham bu narsa notanish onlayn dars, televideniyani o'zimiz kuzatamiz. Undan so'ng bolajonlarga dars vazifalarini beramiz. Uni uyga vazifalarini olamiz. Va shunday qilib baholab o'sha o'quv yilini tugatishga erishdik. Mana qarangki, yana sentyabr oyidan o'qishimiz juda yana erkin boshlanmadi. Ayniqsa yana bu musiqa faniga ketta qalar, ya'ni 6 fan hozir maktablarimizda o'tilmayapti. Ya'ni musiqa, mehnat, rasm, chizmachilik, chaqiriqqacha bo'lgan ta'lim fanlari yana o'tilmayapti mana. Biz o'sha maktabda nazorat punktlari tashkil qilingan, biz hozir nazorat bilan bolalarning masofasini, darsga kirib ketishini nazorat qilyapmiz. Darslarimiz yana qolib ketyapti. Bu juda ham katta muammolarga hozir sabab bo'lyapti. Shu muammoni qanday yo'l bilan hal qilyapsizlar? Endi albatta buni shu yuqoridagi ta'lim vazirligimiz biron bir narsani o'ylabki shu fanlarni hozir kiritmay turibdiki, chunki maktablarimiz bir smena emas, ikki smena emas, hattoki uch smenada o'qiyotgan maktablarimiz bor.
Bizlerde mektebimiz saat 8'de, bilgilengen sınıflar 8'de ders başlaydı. Yine bilgilengen sınıflar 8.30'da, yine bilgilengen sınıflar 9'da başlaydı. Birinci seminerimiz. Üç sonra, yarım saat babayında biz mesafe saklayan halde mektebimizin üçte taraftan işçilerden bolajanlarını kırgızlarımız. Çünkü mektebimiz tümanda iktidarlı, tabiî fanlarga hem de tarih fanlarga yöneltirilgen mektep. Bolajanlarımız ciddi bir mektep sağlayan. Lekin bana şu sınıflarda otonalarımız online ders ve bolalarını katlaştırmayan ayrımlar tanlayan, ayrımlar ananavi. Lekin cüde kubu bolajanlarımız ananavi dersi kiliş yaptı. Lekin bana şu nazarattemiz hazır biz. Biz ders utanmayalımız, ilacımız yok. 4 saat, 5 saat asosiy bo'lgan fanlar bolajonlar uchun o'tyapti. Yana xuddi shunday yarim soatda har xil eshiklardan bolajonlar chiqaryapmizda. Yana biri 10 dan boshlab ikkinchi smenani oraliqlar va 20 minutdan bo'lganda yana ikkinchi smenani qabul qilyapmiz. Oxirida 5:30 da oxirgi sinflari chiqarib ulguryapmizda. Mening onam filolog, til adabiyot o'qituvchisi bo'lgan. Dadam rus tili fan o'qituvchisi bo'lgan. Ikkalasi ham Samarqand davlat universitetini tamomlagan ziyoli oiladan chiqqan. Onam shunday bir davralarda, dugonalar davrasida, qarindoshlar davrasida, to'y tomoshada shunday raqsga tushardiki, hamma qishlog'imizda Mukarrama xonim derdi. Demak, menga baribir onamdan o'tgan deb o'ylaymanda. Keyin cholg'u asboblari bo'lmaganda, laganlarni olib, chalib, dugonalar qo'shiq aytganda, men ham ularga qo'shilib o'sha raqslarga tushganman-da kichkina vaqtimda. O'sha paytlar gram plastinkalar bo'lardi. Gram plastinkalarda musiqani qo'yib, uyimiz 7-ta zinadan chiqib tushardik-da. O'sha zinadan menga qaranglar, men sahnadan tushib kelyapman deb ota-onamga tepadan har xil kiyinib, o'zimcha ro'mollarni Mukarrama xonimga o'xshatganman. O'sha payt Tamara xonim, Mukarrama xonimga bizlar juda ham havas bilan qaraganmizda, televideniyada ularning o'sha qo'shiqlarini, raqslarini rosa kutganmiz. Keyin boyagi onam o'shanga qiziqqani uchun ham bizlar o'sha kanal televizor o'zi bo'lmagan, keyin chiqqan vaqtlarda. Bizlar birinchi o'sha televizor bo'lmagan vaqtlar onam qo'limdan ishlab qo'shnilarning uylariga o'sha konsert ko'rgani, kino ko'rgani o'tganmiz. Uyingizda televizor bo'lmagan, keyinchalik o'sha bo'lgandan keyin o'sha gram plastinkaga, musiqalarga o'sha zinalarda men sahnadan tushib kelyapman deb zinalardan tushib ularga raqslarga tushib berganman. Menimcha shu onamdan shu keyin o'tib kelgan. Keyinchalik kichkinagina garmoshka olib berishgan. Krokodil gina bo'lardi-ku. O'shandagiga o'xshagan kichkina garmoshka olib berishganda o'zim o'shanda mashq qilganman. Qiyiq oldin asablarga tegadigan chalganman. Keyin o'zim qandaydir qiziqib, mana Andijon polkani chalyapman. O'sha paytlar ham qo'g'irchog'imni tashlab bor ekanda, mana qo'g'irchog'imni tashlab chalyapman deb o'shalarni o'rganganman. Keyin maktabimizda hammasini, mana hozir onamni, dadamni, o'qituvchilarimni eslayapman. Bular hammasi hozir o'tib ketishgan. Avvalambor ularning joylari jannatdan bo'lsin. Musiqa o'qituvchimiz Sharipov Davron aka bo'lardi. U kishi qorong'iga qolib ketardi. Oxirgi soatga qo'yardi musiqani. Shunday qorong'i ota-onalarimiz kelib turardi-da, biz uyga borishimiz uchun juda tog'da tug'ilganman. Tog'da bo'rilar bo'lardi, tulkilar bo'lardi. Samarqand viloyati Nurobod tumani Sazag'an qishlog'ida tug'ilganman. Tog'ning orasida. Mana shu tog'da orasida biz ikkinchi smena o'qirdik-da, ikkinchi smenamiz qorong'i tushib qolardi darsimiz tugatganda. Shu ustozimiz musiqa darsida rubob chalib bizga qo'shiq aytdirsa, hech qaysimiz ketmardik-da. Dars tugib ketsa ham shunday o'sha ustozimizning qo'shiqlarini, musiqalarini rosa sevib ko'rganmiz, keyin ota-onalarimiz qidirib maktabga kelardi. Nima sizlar darslaring tugamadimi? Biz shunchalik jon dilimiz bilan o'shanga qiziqib musiqalarni eshitganmiz. Ana shu rubobni birinchi qo'limga ana shu ustoz tutqizgan. Shu bilan men ozgina musiqaga qiziqqanmanda. Keyin jarayonlar qanday davom etgan? Keyin jarayonlar bizda musiqa maktab bo'lmagan, hozirgidek sharoitlar bo'lmagan. Maktabni juda ham a'lo baholarga tugatganman, yaxshi o'qiganman. Har narsaga qiziquvchan, juda ham o'g'il bola tabiatga ega bo'lganman. Bizlar bolaligimiz mak o'ynaganmiz toshlar bilan. Hozirgidek o'yinlar yo'q, telefon yo'q.
Кейн, сакрамачак ойнаганмиз, бештош ойнаганмиз. Ой, айтдим, тоғли худуд. Қўй боққанмиз, тоғларга чиққанмиз. Қор ёққанларда яхмалак ичганмиз. Роса қитмонликлар қилганман, синдошларимни жуда ҳам йўллардан ўтказмадим, тош отардим, қора тардим. Шунга шаддотроқ бўлганман-да. Кейин-кейин мана 8-синфларга ўтгандан кейин қандайдир математикага кўп ҳам қизиқмасдим. Онам айтарди, "Нимага математикага қизиқмайсан сен? Мен нимагадир ойжон шундай раққа тушиб қўшиқлар айтгим келади" дедим-да. Кейин шу 10-синфларга ўтган вақтларим, мен баъзи онам зиёли одам бўлган, шу газета, журнал, илонлардан кўриб, Тошкентда шунақанги маданият институти бор экан, қизим. Шуга ўқисанми деган. Мен айтдим, "Мен устоз кўрмаганман, биронта чолғини яхши чала олмайман. Қандай қиламиз десак, юналишларни кўриб чиқамиз. Қани қайси юналишлар сенга тўғри келади?" деб. Кейин бир катта чемоданни ичига китобларни, кийимларни солиб, дадам худо раҳматли мени поездда олиб келди. Ҳозир эсласам, кейин мана ҳозирги теннис корти бор, ана шу ердан биз пиёда маданият институтига борганмиз. Ҳеч ким танимаймиз, ҳеч ким билмаймиз, квартирамиз йўқ, жойимиз йўқ. Хулас юналишларни кўрдик. Дадам айтди, "Мана методист деган деди, юналиши бор экан. Клуб ишлари бўйича, қизим бизларда деди, бир мусиқа мактаби бўлмаса, битта клубимиз бор эди қишлоқда. У клубга ҳам ҳали қайтаман. Ўша клубга бориб, ҳар куни кино бўларди у ерда кечқурун. Кинодан олдим, катта карнейда музыка қўйиб қўяди. Нечинчи йиллар ўша? Бу 80-чи йиллар. Мен ўша карнейда ҳеч қанақа мусиқасиз одамларга нақ 2 соат қўшиқ айтганман. Киного чақирганман қишлоқда. Улкан қўшиқ айтяпти, демак бугун қишлоқда кино бор деб одамлар киноға келарди. Мен қўшиғим билан ўша клубга одамларни киноға чақирганман-да, қаранг дей. Кейин хулас ўша чемодан билан институтга келдик. Келдик, булар сценарий сўради. Сценарий нималигини билмайман. Дадажон дедим, "Энди қандай қиламиз?" сўрадик, ўша ерда биттаси айтдики, "Сценарий шунақа бир байрамларнинг ёзма эмас" деди. "Ии, унақа байрамларга кўп қатнашганман мен" дедим. "Борадиган жойимиз йўқ. Ўзбекистон меҳмонхонаси бор-ку. Ҳозир у ер билмайман нима бўлган." Исмоилга ўша ерга билмасак энди нима учун ўша ерга борганмиз? Ўзбекистон меҳмонхонасига бордик дадам билан. Мен фақат орқасидан ергашиб юрибман, ҳеч қайер билмайман. Ҳеч қайерда жой йўқ. Бизни чердакка чиқарган дадам иккаламизди. Қанчадир дадам пул берган. Бизлар чердакка ўтирганмиз бир оқшом. Ўша чердакда свет ҳам йўқ. Дадам ана шам топиб келди-да, кейин ўша шамда ўтириб, мен Навруз байрамининг сценарийисини ёзганман. Билганимча. Нимани ана қилсам, бир қоп-қора дафтар олиб келди, варағини йиртиб, ўртасидан сценарий ёздим-да, чемоданимда жуда кўп расмларим бор. Энди расмларим ҳар хил тадбирларда иштирок этган, мактабда, клубда ўшалар бор. Кейин ўша сценарийга уни тиктик-да, букинисига олиб келиб, ўша институтга топширдик. Улар ҳужжатимда бўлмади сценарийсиз. Бир оқшом ўша Ўзбекистон меҳмонхонасининг чердагида ёзганман сценарийисини. Кейин топширдик, ўша пайтлар 4-та имтиҳон бўларди. Имтиҳонга кирдим, топширдим. Қарабсизки, студент бўлдим. Мана чердагида ёзилган сценарий билан ўтиб кетдим. Қаранг, энди ўша пайтлар жуда ҳам ҳаққоний, ҳақиқат бўлган эканда. Шундай кирдим, спецдан суҳбат бўлди. Махсус фандан. Ҳа, менга қара, сен нимас, мана сценарий ёзибсан. Ҳақиқатдан шу нималарда қатнашганмисан? Ҳаммасини ўша пайтлар устозлар сўради. Мен уларга ўшани сўзлаб бердим. Кейин она тили адабиёт, тарих фанларидан тест бўлмаган, имтиҳон бўлган. Ёзма, диктант, баён ёздик, иншо ёздик, тарихдан савол жавоб бердик. Шундай қилиб мен ўқишга кирдим. Хурсан, 7-чи осмонда учиб юрибман. Оя қишлоқ қизи шаҳарга келиб қолдим. Тоғлар орасидан келдим. Жуда ҳам хурсанман, ота-онам шунақа хурсан, қизим шаҳарда ўқияпти деб. У пайтлар телефон йўқ. Шундай биринчи курсга
o'qishga o'zi boshladim. Kirgan vaqti bolam yo'q qoldi. Biz fevral oyida birinchi semestr tugadi. Tanishtiruv praktikasi bir haftalik edi. Demak, oliygohga kirishingiz bilanoq onangiz o'tib qoldi. Keyin bir hafta tanishtiruv praktikasi edi. Qayerlarga tanishtiramiz dedi. Sizlarda o'sha paytlar dom kino bor, teatrlar bor, shu yerlarga olib boramiz, tanishtiramiz dedi. Men urushsa ham dedim, uyga ketgim kelyapti, sog'indim-da. Deb uyga ketdim. Keyin onam kutib oldi. Voy qizim kelib qoldi. Xo'jayin qo'ysin qizim keldi deb qo'ylarni so'yib o'zi ishga ketdi. Maktabda direktor ishlagan ona. Keyin o'sha paytlar safxoz, kolxoz bo'lardi-ku. Safxozga zam direktor qilib ishga kirgandi. Yaqin yana bo'ldi. Zam direktor endi xuddi hozirgi mana shu metodist tashkilotchilik bor o'shanday narsada. O'zim ishga ketyapman dedi-da, chiqib ketdi. Sen qizim kiraver. Ya mehmonlar keladi, dadasiz qo'y so'ying dedi. Shundan qaytib ko'rmadim, tavariya bo'ldi. Tavariya bo'ldi, birdaniga o'lganlik haqida xabar keldi. Shetim birinchi kurs vaqtim. Onam bu dunyoni tark etib ketdi. Demak, siz unda necha yosh bo'lgansiz? Men hali 18ga kirmaganman. Mart oyida, fevral oyida onam o'ldi. Yana qarangki, 29 fevral har to'rt yilda bir marta keladigan son. O'sha kuni onam yo'q bo'lgan. Kabisa yilida, 84 yil. 83 sentyabrda kirganman. 84 yil fevralda onam yo'q bo'lgan. Shunaqa qiyin vaziyatlar bo'lganki, ana bu qorong'ulikka tushib qolgandek bo'lganmiz oilamiz endi shu paytda. Nechta farzand bo'lgansiz? 6ta farzandmiz. Men 3-chisi. Keyin televizor qo'ymaymiz, radio eshitmaymiz. Qandaydir tushkun kayfiyatga tushib qoldik hammamiz. Ko'tarilmay qoldik-da, bujitolikda. Kutilmagan avariyadan yo'qolib qoldi. Endi o'sha paytlar o'qishga qaytib keldim. Shunday darvozadan kirib yig'lab kirib kelganman institutga. Paxtalarga borardik. O'sha birinchi kurs vaqtimiz paxta bo'lgan ekanda. Sentyabrda o'qishga kirgan bo'lsak, bizlarni 12 sentyabrda Sirdaryoga paxtaga olib ketdi. Ishonasizmi, 16 dekabrgacha paxtada bo'lganmiz. Salkam 3 oy. Onam Xudo rahmatli shunday paxtalarga orqamdan bo'ldi. Kirzavoy etiklar kiyib olganmiz. Paxta terib yuribmiz. Ko'rmadim hisobda endi o'qishda o'qiganman paxta. Shuni kirib bordim. Ishga chop borib kelay qizim, sen kiraver deb o'lganligi haqida xabar kelgan. Keyin ayrimlar o'qishni tashlaysanmi dedi. Onam yo'qib qolib, ukalarim kichkina dedi. Yo'q dedim, aytdi yo'q, o'qitaman qizimni, onasi dedi. Xohlovdi buni. Qiynalsak ham o'qiydi dedi. Onangiz o'limidan keyin keldingiz o'qishga? Keldim, ha. Dadam, xolalarim yordam berishdi. Har borganimda birov 5 so'm, birov 3 so'm. Pul bergan, o'sha paytlar yo'l puli 6 so'm edi. Stipendiya olganman 40 so'm. Albatta endi hayot davom etadi. Dadam hamma sharoitni qilishga harakat qildi. O'qituvchi ishlagan dadam ham. Uyda 3ta yana ukam bor. Akam bor. Akamni endi uylantirgandik. Opam chiqib ketgandi. Mendan keyin yana 3ta. Kichkina singlim endi birinchi sinfga borgandida, kichkina hammamiz. Keyin qishloq joy svet bo'lmaydi, gaz yo'q bo'lsa, boyagi bir qanaqadir
boshqa dunyoga tushib qolgandek bo'ldik-da biz hammamiz. Endi men o'yladimki, men uydagilarga yordam berishim kerak. Men ulardan pul olsam, men ularni qiynab qo'yaman degan ichimda o'shanaqa hissiyotlar ham bo'lganda, o'sha yotoqxonamizni sud savetidan iltimos qilganman degan o'sha yotoqxonani shu hech bo'lmasa mana koridorlarni yuvsam, menga ozgina bir 10-15 so'm pul berasizmi deganman-da. Keyin o'sha sud savetimiz bo'ldi, men sizga yordam beraman. Lekin deganman, hech kim ko'rmasin, shu hamma uxlagandan keyin yuvay deganman-da. Mayli degan. Keyin hamma studentlar uncha uxlamasdi, 12, 1larga borib, chunki muzikalni birov pianino chalardi, birov bismi. Hamma uxlagandan keyin deyib xalatlarimni kiyib, ro'mollarimni o'rib, o'sha koridorlarni, oshxonalarni, hojatxonalarni ham tozalagan vaqtlarim bo'lganda. O'sha dadamdan kamroq pul olay, uydagilarga yordam bo'lsin, o'zim narsamni ko'taray degan bir ichimda shunaqangi fikrlar ham bo'lganda. Shularga og'irligim tushmasin deganman. Yo'q, amallab mana o'qishlarni bitirdim. Xudoga shukr. Shu institutda birga o'qib, shu bir yigit bilan ko'ngil qo'ydim. Shu kishi bilan hayotimni bog'laganman mana shuncha yil. Chunki endi qarangki, balkim Xudo qarashganmi deyman-da. Shu xo'jayinimda aytayapman, menga duch qilgan. Chunki o'ta xo'jayinim yaxshi odam. Chunki qishlog'imiz juda ham aytdimki, tog'da orasi chetcha. Agar men borganimda ham men bu sohada ishlay olmasdim. Bizda u yerda ishlaydigan joyning o'zi yo'q. Sharoit yo'q. Borardim shu uyga nima bo'lardi. Keyin shu xo'jayinim bilan tanishganmiz. Endi u paytlar tanishdik, ko'ngil qo'ydik degani qo'l ushlashib yurdik. Bir joylarda sayr qildikmiz. Shu bir-birimizga qanaqadir gaplarimiz, xarakterlarimiz mos kelgani ko'proq ikkalamiz ko'proq suhbat quraydik. Biron joyga borsak birga borganmiz shunaqa. Endi u hozirgidek emasda, endi o'sha shunday narsalar paydo bo'lganda. Keyin menga turmushga chiqasizmi? Meni oilamda shunday shunday. Juda ham o'ta bizdan ham ko'ra oddiyroq odamlar edi-da qaynona qaynotalarim. Ular faqat sabzi, piyoz, kartoshka, dehqonchilik shug'ullanib, o'shani evaziga farzandlarini boqadigan oila bo'lgan. Ular 8 farzand bo'lgan. Menga aytdi, siz dedi, menga shu turmushga chiqsangiz, mana shunday narsalarga qiynalib qolmaysizmi? O'zingiz qiynalgansiz. Ota-onam mana shunaqa, men sizga zo'r sharoit qilib bermayman. Lekin shu sohada ishlashingizga yordam beraman. Bizda mana madaniyat uyi bor. Ishlaysiz deganda menga. Lekin borib dadamga shu odamni men yoqtiraman, shunga meni beringlar degan gaplar bo'lmaganda, uyalganmiz deydi. Keyin qaynonam bilan ikkalasi sovchilikka borishdi bular. Taniysanmi desa tanimayman deganman. Uyalganman keyin. Qaynonam qadar rahmatli, judayam ajoyib ayol edi. Qaynotam ham o'sha qaynonam o'g'li bilan keyinchalik aytardi, bolam men sizga 24 marta borganman. O'sha tog'da orasiga meni olib kelish uchun 24 marta borgan ekan. Endi o'g'li shuni olaman degan, endi xullas berishdi. Xo'jayinim, xo'jayin dadamni oldiga borib tushuntirgan. O'zi borganda menga qizingizni bering, o'sha ko'ngil qo'yganman. Ertaga so'z beraman baxtli qilishga degandan keyin dadam meni o'sha yerga uzatgan. Yana janjal ham qilib qo'yganman. Nimaga meni so'ramasdan uzatyapsizlar deb. Bu yoqda eshitib ishlarim. Nima uchun sizlar meni so'ramasdan o'sha yerga beryapsizlar ham deyapman. Bittagina Jigulida tushirib kelgan meni. Gapingiz bo'laman, qarang. Onangizdan keyin baribir aytyapsiz-ku mana bir yoshli qizingiz, bir yoshli singlingiz qolgan, birinchi sinfli qiz singlingiz qolgan. Baribir otani farzandlar uddasidan chiqishi qiyinda. Boshqa ayolga uylanganlarmi, boshqa onangiz bo'lganmi? Endi qarangki, mening ayam bilan dadam ikkalasi opa singildi bolalar. Dadamning qaynonasi o'zini xolasi bo'lgan. Biyi deymiz biz, o'sha biyim tirik bo'lgan o'sha paytda. Biyim dadamda singlisini o'g'li bo'lgan ku. Bolam, uylan, meni uladi desang, men o'lmayman, hali yashayman. Tog'liq odamlar juda uzoq umr ko'rishadi-da. Deydi ham dadam uylanmadi. Yo'q, bolalarimni hammasini uyli joyli qilishim kerak. Onamning ismlari Nazira,
Назираны, орзу хавасларыга ечим керек мен, хамасын оқытшим керек. Деп, разы болмады. Қаранки, 84-й ел, онам юк буген буса, енді қаран, 90-й елге келіп, хамамыз үйлі жойлы бугенімізден кейін, бізе фарзантлар өзіміз бір аялды тапып, дадан үйлендірдік. Салкем 20 нечі ел өткен мүмкінді. Енді Құданың, яна бір мәсіге қайран қоған ке, баяғы фарзанды болмаген бір аялды дадамға дүш қылдық та, екте тұрмыш қылген екен фарзанды, ең екен бір фарзанды бір аялға үйлендіріп қойық, хамамыз шығып кеттік дадамды, оқатыға қарайды деп үйлендірдік 40-тан ашқан бір аялға. 9 ayda o ayol kızçalı oldu. Dadam 63 yaşta, peygamber yaşında farzantlı oldu. İndi karaydı. Şimdi bir yerde yem, bir de köp vakiyeler... İki de kızlı oldu. Dadam yakında yine vefat etti, 84 yaşta. Onamdan bir beraber köp yaşadım, yani onam 45 yaşta oldu. 84 yaşta dedem vefat etti. Hazır uşa singillerim var. Hala hala sorup duramız. Her doyumda, her doyum imez, her doyumda. Lekin uşa kamperi bize borsa gen, hoş gitseler deyip, şu aldığımız gibi böyle çayını koyup, kütü oladı gen. Kamper deyin, şu dedem ki kare gen deyin de şu ayol. Özümüz, onamız orada hiç kaçan basalmaydı mı lekin? Şu dedem kare gen vakları, şu ayol karadı da. Өкшіден бір яманлық көрмеген мен. Өгей оны, өгейлік деген түшіншелер? Бұген, фақат мен біләмімәз, үйдегілер білен аңанча мәш-мәшелер болды. Ойыл қамыладыр бұгеннен кейін. Қабыл қыла алмайген? Қабыл қыла алмай, үкем, опаларым. Бүші құйышмады да, дадам бичара кейін башқа үйқіп, өзі қатым білен шығып кетті де, үші білен ешіп кетті деген. Hazır o kızlar hem tırmışke çıkıp, böyle cahili bakıp gitişti. O da İngiz rancıma gen mi? Rancıgen, nasılsa rancıgen. Şimdi dedem, kub rancıgen. Bana hazır ayeti görebilirsiniz. Hazır bana dilingizde bana otangiz gibi bo'lgan qandaydir gaplaringiz bormi? Mana o'sha paytda bunaqa qilishim kerak edi masalan degan. Ayting-chi shularni hozir bizga. O'sha homilador bo'lgandan keyin u ayol uyiga yetib qoldi-da. Keyin dedim, o'sha ayoldan xabar olgani borsa ham yomon ko'rganmiz. Nima u yerga boryapti? Uning farzandi bo'lgan-ku, tuqqan o'sha yerda. Keyin dedim, urushganmiz ham, nima yerga boryapsiz deb. Hozir o'ylayman, noto'g'ri qilganmiz. Keyin ular bosilib ketdi. Keyin u ayol boshqa dadam uy qildi, ayol bilan bordi, keldi bo'lib ketdik. Endi dadamni oldida mening juda ham katta bir qilgan noo'rin harakatlarim bor lekin. Dadam shu oxirgi vaqtlarda endi bu balkim mening noo'rin emasdir, balkim hayot shuni menga majburlagandir. Paxtaga chiqamizda. Ertalab sahar oldida paxtaga chiqamiz. Maktabdan chiqaradi. Kechqurun qorong'i 8-9 kirib kelamiz. Ishonasizmi? U maktabda o'qiyotgan paytlaringiz? Yo'q, mana dadam oxirgi vaqtlarini aytayapman. Keyin siz turmushga chiqib bo'lganingizdan keyinmi? Men hozir oxirgi vaqtlarda aytayapman. Eng oxirgi armon bo'lib qolgan narsa. Bu endi mana 2000-yildan keyin bo'layotgan vaqtlar. Biz paxtaga chiqamiz. Dadamda ancha mazalar bo'lmadi-da, 1-2 marta infarkt oldi. Uyda sharoit bo'ya tog'da orasida. Men kampir bo'lsa ham juda qiynalib qoldi. Keyin olib kelganman, men qarayman deb uyga. Olib kelganmanda keyin qaraydigan odam ertalab paxtaga ketaman. Endi menga armon bo'lib qolgani dadam bilan suhbatlashmaganimda. Dadam aytardi, o'tir qizim, bir soatgina suhbatlashaylik desa, dedi, hozir men ishim bor deganmanda. Hozir mana buni qilib olayin, hozir buni qilib olayin.
Hiç dedemle altta oturup yarım saat sohbetleşmedim, kursayınız. Şimdi uşa zamanın adamları, o yamamız mı, karta oynardı da, dedem. Kızım ki maaş, ikkalamız karta oynardı, derdi de uşa peydem. Şimdi dede şu kartanızı yığıştırıp da şeyin, benim bollarım ona kadar seni kurmasın, deyip bir ibret kürsetmeyen bende, jirkip yapırken bende. Oğlum ne burad beni uğruşken. Dedem, ayya, dedeniz ne mediyse hop deyip durayım. Karıp koyan, şu paxtangizga bir kun bormayın. Bana kız dedeniz, o yo, paxtaga bormasam beni direktör uşağıdı. Oyligimden kesip de şeydi, deyip dedem de alıp da kalmasından kitip koyayım ben de kursa. Üstten kuflap giderdim. Dedem oturup durayım, ben kiremem. 8-9'da kırıp kiremem. Kucayınım işleydi, bollar mehtap giderdi. Bir oğul kilerdi, bir oğul çay kılardı. Hiçbir oğlu da hiçbir insan o kişi bile dertleşmeyken de, sohbetleşmeyken. Hani şunlar benim yarımam bakmayın, hala eğitemem yani. Ki şu turmuş boşlandı. Hem vadeler bacarıldı mı ki? Şimdi bir yerde yine tosluklar oldu. Ben 5 yıl farzantlı bulmam. Hazır adamlar 5 yıl olmaz, 5 ay diyeyim. Gerekirse acıralık bitirdikken oylalar var. Yani farzant küttük, yok. İşleyimiz 100 sum oylik olamız. 112 sum oylik olamam. Markaya bir neseler gidip, bir sum, iki sum alıp kazıyım, yaman kurganız. Oya ettim oyla, işte, oylamızda, müzik onca tok oyla bulmayan, yetişme içerikler kop bugün. Bitti yine konuca bugün, şu konuda durup, işe var hemen, kilemen, farzandım yok, dertleşeydiysem onam yok. Başka Nurobod tumanidan Oqdaryo tumaniga kelin bo'lganman. Orada katta masofa bor. Boray desak, yo'l kira haqqi buncha, mashinamiz yo'q. Xullas, pulimni topganimda davolanganman, topolmaganimda davolanmaganman. Keyin shu usma-us davolandim. Har joylarga xo'jayin olib bordi. Keyin o'shanda menda shunday nimalar bo'ldiki, ketaman dedim. O'jayinga aytdim, men bu yil oxirgi yil dedim. Farzandim bo'lmasa ketaman. Qayerga ketasan dedim. Toshkentga ketaman dedim. Toshkentda nima qilasan? Ey, Toshkentga boraman, do'st-dugonam bor, topaman birontasini. O'sha yerda ishlayman, o'sha yerda qolib ketaman, uyga bormayman dedim. Keyin 87-yil bizga to'yimiz bo'lgan bo'lsa, 90-yil ovsini oldim. Qaynimga ovsini oldikda, ovsinim birinchi bo'lib meni suyunch so'radi. Men boshqalarga bo'ldim. Ana shu bodringligim kelyapti desa, o'zim unga sezdirmayapman-da, xursand bo'layapman-da, bu yoqqa o'tib yig'layapman-da. Mendan oldin endi u 4 yil o'tdi-yu, unda bo'yida bo'ldi-da, menda bo'lmadi-da. Keyin o'zimga niyat qildimki, agar mana shu hasaddan emas, mana shu ovsinim chaqaloq qitdi, o'sha radomga tushibdi degan kuni men uyga ketaman deb ichimga dilimga tuyib qo'ydim. Xo'jayinga ham aytmayman-da, boshim oqqan tarafga chiqib ketaman dedim. Keyin u ovsinim shu chaqaloq qilishiga oxirgi oy 9-chi oyga o'tganda menda o'zgarish bo'ldi. Men o'sha homilador bo'ldim-da. Xudo deyman, shu chin dildan o'sha aytgan gapimga qo'yishi ketib qolmasin deganmi. Keyin shu o'sinim chaqaloq qildi, chaqaloq yana keyin 9 oydan keyin men katta qizimni chaqaloq qilganman-da 5-yil. Shu paytlar tushkun kayfiyatga tushganman. Hozir ularni endi tushuntirib berolmayman so'z bilan. Hamma joyiga, o'rniga bir xursand bo'lib yotsa, men o'sha joyga faqat yotib yig'lardim, chapqa qarab. Hozirgi yosh oilalar mana bir yilga ham bormayapti ayrimlarning oilasi, afsuski. 5 yil bir-birini tushunib, farzandsiz yashash hammaning ham qo'ldan kelavermaydi. Shunday bo'ldiki, o'sha xo'jayinimga biron joydan bironta bola olaylik desam, endi xo'jayinim balkim endi to'g'ri nima qilaru yo'q deb rozi bo'lmaganda. Rozi bo'lmagan keyin bola asrab olish kerak. Yo'q, rozi bo'lmadi-da. Keyin lekin qaynonam aytardiki, "Bolam, siz xafa bo'lmang.
сізге ем Құданың бір қарап тұрген тұқпасы бар. Дерді да кейін қайнатам болды ғаматлы. Арыққа барып, менге бір қоп құмды ғалтекке сүріп, қоп кеген мен білмеген мен оны. Қайнанам оны кәтті қозанды қауырып, ішкәріге деп көрпәчелер төшеп, мені құмге қайнанам ұрайген. Тандырларға салышкен, сумалек тандырларға салышкен, башымда немелі өтмейген. Хамма үрімам қомады, дұқтырам қомады, хамасыны қыпшыққан мәнді. Кейін еніп, шо, енді есімді жүдейім, юрагымға боткен жойлар есімден шықмайды да. Хатыраларым кеткен, лекен юрагымға тұғдай санчелген нәрселер есімден шықмайды. Бір қышлағымызда, өші қайнанам қышлағыда той бұп қалды да. Той бұса, ама барып келінді тамаша қаларды да. Шынды екі тарафта дастырқан қылынген, ортадан чымылдыққа төрге өтепті, келінді көрген. Шынды өте атудым, бұл йоғаннан ана тұғымас чымылдыққа кермасынды да бітті аз. Шынды қарадым, кім айтқаны білмәм, лекен хамасы қарындашты, бүйгіні үйікті. Бойы дастырханың ұртасы да тұқтап қалдым. Нема қылай? Шымылдық керейім мі? Орқымға қайтып кетейім мі? Жүді тезлікті мен ішілі әпті да. Кейін шыны дастырханның бір нәрселерді оған кіші болды мұ? Орқымға қайттым. Кейін ойладым пей, одамлар үрім қылар кен. Кейін үшінден кейін, үшінағы келінлерді олдылар кейін, бармай қойдым. Мен айттым, кімдір үрім қылай кен? Мен бұл нәрселерге итібар бүйірмеген екен мен. Кейін қайнанымға айтудым, қайсы айтты, қайсы отыруды шерді. Қарындашылар дейін алмаз, қайнанымды қарындашылар. Мен айттым, о, мен аңлемадым қайсылығыны. Дедім де кейін, юрин десем, үші тойлардан өзім тартып қалдым, жынаға жөліге болмай қойдым. Ей, Құда менген бұрын тафарзан берем екен. Деп, о, Құдаға шүкір, фарзанды болдым. 91 yıl, ноябрь 91 yılın ahırıda. 5. yıl, şu 5 yıl diyen de kısçalı buldum. Hırsançılıklar ciddiyem ev eyladı hocayını, müşepeydiler beni. Kuda göçkür, bağrımda bastım. Kiyen, raddomdan kiysem, kaynanım Kuda Rahmatlı beşik tızap koyuptu, onası yok bunu. Мен бұңа бейшік тұзап қойай деп кейсам, шынды чырайлықы бейшік тұзап қойыпты да, үшін деймін еғылаған мәне. Кейін құрсам бұл, ең Құдайға шүкір, үнден кейін екінші қызым тұғылды дұрданам. Бір ярым яшты екіншісі Құда қарашып, үш елді үш тафарзанды болдым да, кейін оғылым тұғылды. Құдайға шүкір, мәне сабыр қысаңыз, Құдай еткізерген, оғылан қызам көрдім. Әйірімдерді, мәне қызлары бар, оғылары ек, оғылары бар, қызлары ек. Мен де Құдайға шүкір, оғылым әм, қызларым әм бар. Кетмә-кет кеген фарзандылар, бірі кәсел болады, бірі істіме қылады, онам ек, мен айттым көр. Жеді қиын ақвалда, домға көшіп кегеніміз, күн қандай тоң атып, күн бөткенді білмеймін, үште бола білім. Кейін ек, сәл Құжайным ердан берады, кеч құрынлар бір сұат ұқылауа дейді. Өзіміз бойы фарзант дегеніміз, раса үнжіқ иғылақы фарзантылар Аллахым берген, қытмыр бұйген үчәләсі. Ел, хаммасыны бақчаға беріп, мәхтеп кешке шығып кеттім. Чапып барымын, мәхтепке чапып келемін. Шы ортада үші пәйтілер ел ұқтусы таңдаулар башыланған еді. 97-ші ешке шықтым бұл. Шөпәйт ағдайы тұрман 47-ші мәктәпті ішілігенмі. 47-ші мәктәпті жүдейім әжайып бір ұстазымыз, Астраров Абдурахман әке деген ұстаз бар еді. О күші ұшқылымен деген адамға ярдан бері артты. Көпчілік үшін вақтырмасты. Қатты құл бұған бүгін үшін. Әмінге бұл әксінші еқарды. Шынды өзімді үстімді ішілерім. Үйгейім чапамын балаларға. Чапы барып қамыр қып келемен. Бұл екі сауаттан кейін чапы барып нанды яқып келемен. Ауқатты еліп келемен балаларға. Мәктәбім яқын. Чапы барып келемен. Кейін үкшәйті шығыл үқтүрсізді дейді қатнашын дейді. Өз
Кем 99-й yil bo'layotgan voqealar. Keyin men qatnashdim. Ustozlar shunday yordam berdi. Tumanda birinchi o'rinni oldim. Birinchi o'rinni oldimda viloyat bosqichiga o'tdim. Viloyat bosqichiga shunaqa yordam berdi maktab direktori, o'qituvchilar jamoasi. Oddiy shishalardan musiqasi bo'lib yasaganman o'shanda. Araq shishadan, shampanski shishadan, limonad shishadan, dori shishalardan, yetti xil shishadan, yetti xil rang solib, mehnat o'qituvchimiz uradigan tayoqchalar yasab berdi. Shishalardan ichiga qarang, fizika o'qituvchimiz shunday darajasidagi suvlarni soldiki, fizika bilan musiqa juda bog'liq. Boyagi shishalarga urgan vaqtda o'sha notalar yettita shishadan yetti xil suvdan o'sha notalar tovush chiqaradi. Keyin hammasini og'ziga tiqin qilib berdiki, ochilsa suv bug'lanib chiqsa, keyin o'zing nusqangni topolmaysan dedi. Keyin men viloyatda o'shani chalib, viloyat bosqichida birinchi o'rinni oldim. Respublikaga chiqqanman. Keyin endi bu shishalar ustida yana ishlar. O'shanda shishani buna qilib ko'tarib bordim. Keyin mehnat o'qituvchilarimiz uni shunday bir chiroyli narsa yasadiki, xuddi beshikda sumkaday shishalar turadi, men sumkani ko'tarib tanlovga ketaman. Ana tayoqchalarimni ko'tarib. Xullas o'sha yili menga juda ham omadli yil bo'ldi. Men respublika bosqichida qatnashdim. Ayollar yili bo'lganligi uchun men 6-chi o'rindaman. Yo'ldashev degan kishi ustoz fazir edi o'sha paytlar. Keyin 6-chida men turibman, mendan keyin erkak kishi. Ayollar yili dedi, mana shu 6-chi o'ringacha dedi, xalq ta'lim aloqasi berilsin degan. O'sha yerda bizning ko'ksimizga xalq ta'lim aloqasini ilvorishdi. Juda ham katta bir xursandchilik bilan tumanga qaytib kelganman, xalq ta'lim bo'limi yordam bergan, chopgan hammasi xursand bo'lib, birinchi muvaffaqiyatim ana shu xalq ta'lim aloqasi unvonini 47-chi maktabda 99-chi yil ayollar yilida qo'lga kiritganman. Bu Oqdaryo tumanida ekan. Ha, o'sha yerda, o'sha ikkala maktabda. Keyin qaradimki, bu o'sha mehnat qilsangiz qadr toparkansiz, lekin baribir bizlarni musiqa fanimizga ikkinchi darajali fan sifatida qaraladi. Hozir ham ko'p qaraladi shunday. Maktablarda. Maktablarda. Qandaydir musiqa fanini ikkinchi darajali deb. Men juda qiziqdimda bolajonlardan raqs tugaragi ochdim. Endi bolalarim kattaryapti, bog'chaga berdim. Sizman bolajonlarni qiziqtirish maqsadida. Qiziqtirish maqsadida. Institutda bir yil xoreografiyadan ozginagina ta'lim oldim, qiziqib, tugarakkan. Keyin men aytdim, shuni sinab ko'ray bolalarda dedimda, keyin bolajonlar bilan tugarak tuzdim. Bir payt shunaqa tugaragimda bolalar ko'payib ketdiki, ota-onalar shunday hammasi qatnashib, bizlar tumandagi, viloyatdagi har xil tanlovlarda o'quvchilar bilan qatnashdi boshladik. Keyin bizlarda juda ham kiyim muammolari qiyin bo'ldi, hech kim yordam bermaydi. Hech kim yordam bermaydi, lekin hamma aytadi, tanlovga bor deydi. Falon joyda tanlov bo'lyapti. Keyin ota-onalarni yig'dimdagi, mana oddiy kapron pardalarimiz bor-ku. O'sha pardalar 98-yillar ekan-da, 97-98 yillar. O'shalardan libos tiktirdik. Birovini ayasi tikuvchi, birovini ayasi bozorchi, birovini ayasi shofyor, dadasi. O'shalardan foydalanib, pul ketmaydigan jihatlarni qilib, 40 ta o'quvchiga bir xil forma qilishga erishdim o'sha paytda. Keyin formachalarimiz bo'lgandan keyin endi bizlarga shunaqangi talab kuchayib ketdiki, bolachalarimdan pullik konsertlar berdik bizlar tomonidan. Qarang, biz o'zimiz shunda ishlayverdim. Keyin boya pullik konsertlar berganimdan keyin u pullarga keyin biz yana bolajonlarimizga yana boshqa narsalar o'sha to'ldirib boraverdik-da o'zimizni. Natijada Durdona degan raqs dastam juda ham tumanda viloyatda tanilib ketdi. Keyin o'sha o'zim ham tinmayman. Kechqurunga qorong'icha qolib ketaman, bolalarimni olib olaman. Qanaqa tanlov bo'lsa, tanlovlarda bolalarimni ishtirok etdik. Bugun huquqdan bo'lsa, tanlov bo'lsa, huquqqa yordam beramiz. Bugun matematiklar tadbiri bo'lsa, unga yordam beramiz. Hamma fanga yordam berganlarda. Xullas shunaqangi ishimni ikkinchi yo'nalishini, ya'ni raqs san'atini boshladim men.
Кейін әтежеді жүді көп шағыртларым шықты. Мәні қазырам Ташкендегі мен мағрурланам. Мәні шы Өзбекистан рақыс жамуасыда оқушыларым бар. Ал қарабияқты ойлы мақтарды? Жо, мәні рақыс дастасыда оқушыларым бар. Мәні Озатбекті, Сардар Мамадалиевті, Алишер Файзда, қаммасын рақысларды мен оқушыларым. Асрарова Дилдора қызым. Мен шы рақсчылым жамасты фалет көрсетеді. Мені кәтті халқылар достығы кекі сарайларыда концертіміз, юлдызлары, концерт бергенлерді кеген мен, қызым қатнашкен, өзім көрген мен, бұақ бұген мен, хазырам үшінде фалет көрсетеді. Мен кейін, мені кейін бұ мәктепті ішіле көрген вақыларымды түманымызды ықтыдарлы мәктеп тәшке қылымды. Идеум мәктеп тәшке қылынды. Уже идеум мәктепті директоры Құда жөйлерім жәнеттен қысын Өктем Шариф деген ұстаз мені чақырды. Ке, мән үшінде ықтыдарлы мәктебімізді менде бір тәләп дәрежесіндегі мұсық оқытушысы жоқ. Ке, менге ем әнші 47-ші мәктепті түздім кө. Әншіне жамуа түзіп бері аласам, түзіп бері аман. Хамы жөйді талант борды. Болачалар үшін хамы жөйді талант бор. Деп, мен бұя қаруазы болдым. 47-ші мәктеп жүддейім қиыншілік мүлін менге жауап берді. Алдын ікіте мәктепті іштеп тұрдым. Бұл істейім, ұн істейім. Қиыншілік бұ үйдемі мәктепке толық өтіп кеттім. 2001-ші елден башылап, мән азы 20 ел болды, үйдемі мәктепті іштеп келдіге, ықтыдарлы мәктепке өтіп кеттім. Кейін бұ мәктепке кейінен кейін бояғы ықтыдарлы болалар, шарайет ұстаз жүдейім қарашкен менге. Бұйырдайым, ең нөлден башыладым да. Ең нөлді, ең атаналар еғдім, ең формалар тәшкіл қылдым. Өжейінімім санат соқасты да. Енді бұя шарайет бұнде бүгіннен кейін тойларға аппаратура қойарды. Әйірім жөлеге шық құшылар етіп келерді. Құлас құжайынымым үйде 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 адам дегенде. Бұя үште болар фақат етекілі бүрген бұл. Мәктіп түгегеннен кейін түгерекке. Бақшыдан кейін, оп бүрген бұл. Кейін ұша болаларым мені көріп бүргенде, кейін ұша ұтырген түгерек өтеткен жөйімді вазифаларын бірдәніге текшіріп кеті ұрарымды. Үйге вазифаларын нұма берді, нұма қойды. Енді 2001-ші елі өзі болаларым мәктіпке келгенде, енді ұша бәрі, мен 45-ші мәктіпке ішілепмін. Кечқұрын келіп кәрі-кәрі сөреймін. Оқат қылеткен уақытымды шер сөреймін бояғылардан. Кейін жүді көп жазалы келген болаларымды. Оғылым айтатты, әйе сіз тұғыр қығансыз дейді қазы айтатты. Чүнкі сіз бізден әгер үшенде тәліп қымегеніңізді, біздер үшінде оқымышты адамдар бұмеген бұлардық дейді. Жүді қаттық құл бұген мен, қазір ұршады, невараларыңыз келмен қаттық құлық қымейсіз. Невараларым қата қысы, оларды, әй болам, бүгін болмас, ертін қылырсан десем, неме бұларды кечірасыз? Әйе, ондай қымен дейді то, бізге, айтады, бізге дейді қандай қығаныз? Гуахыда манаш, оғылым мені үй алтырып қойатты, әйе, мен кәрі-кәрі отламаген мен, мені бүрчекке қойыпты да, сіз деді, ештіп отырыпты да, диванда ұқылап қалдыңыз да. О, бүйдеккені балам бүрчекті ұқылап қойген да. Кейін көзімді қойшысам, бүрчекті балам ұйатыпты. Ой, өләйін дедім, өзім немеге диванда ұйатыппан деп баланы қойген мен дәген, о, барып жойға қойген мен. Олар мені шоғылланышке, шындай қылып, вақыт тапкен мен. Кім біз мені шоғылланген? Енді фақат айтарым, дадасы, сізім ұқытып қойын, мені рус тілден ұқып қойсын, сіз алдыңызда тексті ұқысын, күзатып барын дердім ол, лекен дадасы бойы, мен де қаттық қолық қымын, дадасы бар бір мейхірбам бұл. Қазырам дадасы мейхірбам. Ұрышсам, мен ұрышама, кім яқшы, дада яқшы кейін. Шындай өзі? Яғанасан мұқаддас ватан деген танлығы болады. Анаши Яғанасан мұқаддас ватан танлығыларды бір нече еллер хар елі ғалыплықларын қолға кіріпті, шықыр 5-ші мәтіпті. Дайым қаранге шөпәйтілер жүдейім ұқыты үшіге оңчалік етібар болмаген де бар бір. Ашын кіше нәтижеге ерістіңізден бізді еч бір мақтап қоймаген, не бір бұрудан бір қымат бақа сауғалар омаген мен де. Растан, жүді қайырда болса, үлкен ғұрқың тәйер ме? Оқушылар тәйер ме? Менге оқушыларға бірау кейім қы бермеген, бірау мұсқа ташы қы бермеген.
yoki borayotgan joyimizga transport vositasi. 3-ta, 4-ta Damaskga bolalar chiqib ketaman, 15-ta, 14-ta bolalar. Sen qayerga boryapsan? Ey, qanday bo'ldi tugi? A, birinchi o'rinda oldik. Ha, yaxshi bo'pti, derdi. Man qarang, o'sha paytlar. Keyin shunday qilib juda ko'p g'olibliklar qo'lga kiritdik. Xudoga shukr. Boshqa yana ta'limdagi muammolar. Ta'limdagi muammolar bizga boyagi o'tayim ismichkida foiz bilan chiqadigan baholash sistemasi chiqib qoldi 100 ballik ball deb hisoblayman. Baho emas, ball. Ball bo'lgandan keyin o'qituvchilar hammasini qo'lda bitadigan kalkulyator bo'lib qoldi. Darsimiz qolib kalkulyatorda hisoblaymiz. Tushunmaymiz nimani, nechiga nechini baholani qo'shishing kerak, u 100 ball bo'lishi kerak, u 80 nechi ball bo'lishi kerak. Shunaqangi qog'ozbozliklar bo'ldi, endi so'ramayman. Hayot faqat qog'oz, kalkulyator qo'limizda hisob-kitob bo'lib qoldi. Paxtaga borasiz, hisob-kitob qilasiz, paxtada turib o'quvchilarimizni baholaymiz. Mavzuni yozamiz, jurnalni ko'tarib keladi paxtaga. Dars o'tilmaydi. Qarang, mana hozir bolalarimiz 4 noyabrdan 10 noyabrgacha kanikul ta'til bo'ladi. Biz 10 noyabrda ham paxtada bo'lganmiz. Birinchi chorakni paxta dalasida tugatamiz. Bironta o'quvchini bahosini bahosi qolmasi kerak katakcha. Mavzu yozuvsi qolmasi kerak. Yozamiz, baho qo'yamiz. Osmondan olib qo'yganmiz. Mana sizga muammolar. Keyin qo'limizda mana shuncha hujjat. Uyga borgandan keyin paxtadan keyin qiynalib boramiz. Uning kanspigini yozamiz. Dars o'tdim deb. Jurnalga yozamiz. Ko'rgazmasini tayyorlaymiz. Lekin o'zimiz faktiki hech qanaqa dars ham o'tmaganmiz, jurnalni ham olmaganmiz, bolalarni ham ko'rmaganmiz. Eng yomon muammo bolalar ham paxtada bo'lgan. Hattoki 4-chi sinfgacha ham paxtada bo'lgan bolajonlar. Ular ham biz bilan birga paxtada yo'qdi. Bir sinflar chiqarilgan qishloq joylarda. Mana biz sal tuman sentrroq joydamiz-ku, markazroqda. Chetroqdagi 1 sinflar ham chiqdiki, bitta qizchaning ro'molini yechadi. Bay 1 sinf bolachalari deb ro'molga yig'adi. Bobar topshirgan vaqtlar endi bo'ldi. Mana siz ta'limingiz uncha uzoq emas mana shular. 2015 yillar ham, 2000 mana yaqingina-da ham biz o'shanday paxtada edik. Dugonalarim bor Toshkentda. Ey, sizlar nima qilyapsizlar 1 oktyabrda desam, yo'q, biz o'tiribmiz, mazza qilib bayram qilamiz. Sen qayerdasan? Men paxtada edimman dedim-da. 1 oktyabr biz paxta dalasidamiz. Yana bizga ana qo'yadi. Norma qo'yadi. O'sha normani bajar, mayli keyin osh qilamiz, o'tirib yeymiz mana dalada. Unda ham uyga yo'q. Yo'q. Hayit bayramlari bo'ladimi? Uyida janoza bo'ladimi? To'y bo'ladimi? Bizga bir kunga o'sha kunga ruxsat berardi. Mana hozir Xudoga shukr. Eng yomoni endi bundan ham yomonini aytay. Katta trassa ko'chaga mana bu maktabni joyi mana bu yerdan mana bu yergacha. Mana bu maktabni joyi mana bu yerdan mana bu yergacha. Belgilab bergandi, shunaqasmi? Bizlar o'sha ko'chalarni, yo'lning chetlarini tozalaymiz. Yangi uylar qurildi, kottejlar hali uzoq emas mana shularga. O'sha kottejlarni hali odamlar ko'chib kelmagan uyga. O'zlari qayerdadir yashaydi, yangi kottejlar bo'lgan. O'shani ichigacha tozaladik kerak bo'lsa. Tozalab qo'yishimiz kerak yo'lning chetini. Ha, falon katta o'tyapti. Bugun mana falon o'tay ekan. Biz Odaga tumanimiz Al-Buxoriyga yaqinroq joyda Chelak tumani. Al-Buxoriyga bilasiz, qaysi chet davlatdan mehmon kelsa o'tadi. O'sha taraflar bizga bo'lib berilgan. Kunda kun ora u sovuqmi, issiqmi, jazirama issiqmi biz ko'cha tozalaganmiz. Ana endi o'qituvchining obro'yi qoladi. Suv so'rasak, uyda egasi suv bermaydi. Biz o'qituvchimiz. To'g'rimi? Ziyo tarqatuvchimiz. Insonlarga har taraflama ibrat bo'ladigan insonmiz. Bizlar yurish turishimizda, kiyinishimizda, so'zlashishimizda, bir-bir bilan munosabatimizda, to'y hashamlarda ana o'qituvchi, qarang mana o'qituvchimiz, u kishi shunday yuribdi, bizdan ibrat olganku. A biz ro'mollarni bostirib, shpirgilarni, kitman lapatkalarni olib, boyagi o'quvchilarni oldida mana shunday ishlar qilganmiz. Biz majbur edik. Mana shu holatlar qachongacha davom etgan? Nechinchi yilgacha davom etgan? Xudoga shukr, mana endi 3 yil bo'ldi-da mana. 3 yil bo'pti, 4-yil ketyapti-da. Nimaga 4-yil ketyapti?
ana shu paxtalarga chiqmaganimizga majburiy anaga shungacha yem boringizlar dedilar. Mana endi shu yerda baribir prezidentimizga urg'u bermasdan iloji yo'q. Mana shu Islom Karimov birinchi prezidentimiz vafot etganda hamma tushkun kayfiyatga tushgan. Yoningizda bo'lsa siz ham shunday bo'lgan bo'lishingiz kerak. Birovlar voy urush bo'laymish, voy kimdir prezident bo'laymish, unday bunday mish-mishlar tarqalgan. İstəyirsinizmi, istəməyirsinizmi, yürəyinizə qulqula bugün. Bastım, mən deyim bugün. Ay, indi kim gələrkən? Şimdi xuda bir haqqattan nəzər düşkən Özbekistan'a gəlmiz ki, başımız gəl, mənşi, hazır ki, mənşi Şəvkət Nurmanoviç Mirziyoyev deyib bir prezidentdi, düş qıttı da. Şu insan mənə əgər özü bilən bugün, şimdi yüzməyiz ki, bu qasamın, shu kishiga besh ketganligimda shunday haqiqatdan deyin shu kishiga haqiqatdan siyosatiga men qoyil qolganmanda haqiqatdan o'sha payt juda qiyin bo'ldi odamlar nima bo'larkan deb kuzatganlar bo'ldi chetdan ham kuzatganlar bo'ldi qani o'zbekiston nima qiladi endi deganlar bo'ldida o'shanday vaqtda bilinadi do'st dushman o'zimiz ichimizda ham har xil gaplar bo'ldi bu prezident qani nima qilayekan degan nimalar bo'ldi-ku xudoga shukurki eng birinchi ishi mana bizlarni shu paxtadan ozod qildik prezidentimiz davlat tepasiga keldi biz paxtadan ozod bo'ldik majburiy mehnatdan ozod bo'ldik qarang o'shanda ham prezidentimiz shu ozod qilganda ham yashirib yashirib bizni xabarlaring bor o'sha majburiyga tortmoqchi bo'ldi lekin hammasi mana hammasi izga tushdi haqiqatdan mana hozir bironta majburiy ishga biz jalb qilinmaganmiz qilinmayapsizlar qilinmaymiz keyin 17 talab qog'ozimiz bor edi mana bu bormi mana bu bormi mana bu bormi pid yuklama degan narsa chiqdi uni hujjati mana buncha siz dars o'tmasdingizda faqat qog'ozbozlik mana shu bo'ldi qog'ozlardan ozod qildi bizni umuman qog'ozbozliklarimiz yo'q bo'ldi xullas o'qituvchining mehnati qadrlanadigan zamonlarga yetib keldikda mana bitta isboti menday bir chekka qishloqdagi o'qituvchi yana boya ikkinchi darajali deb aytilgan musiqa fani o'qituvchisi prezidentimizning mana shunday yuksak mukofotiga loyiq bo'lib turibdi 1 oktyabr o'sha o'qituvchilar va murabbiylar kuni munosabati bilan do'stlik ordeni bilan mukofotlanganligim haqida xabarni e'lon qilgan lekin men eshitmaganmanda o'sha kuni ukam to'y qilayotgandi meni ishga chaqirib qolmasin deb telefonimni o'chirib qo'yibmanda qarangizlar nigoh qizim kutmaganmanda chunki men hech xayolimga kelmagan meni hamma izlagan rayona mudiri izlagan direktorim izlagan maktab rahbarlari izlagan meni telefonim o'chiqda keyin telefonni asta yoqsam bir payt hammadan xabar kelyapti tabriklaymiz o'sha to'yxonada ukam to'yida men yig'layapman hamma tinchlikmi nima bo'ldi nima yig'layapsan nima bo'ldi onang esingga tushib ketdimi hamma ketyapti men to'yxonada yig'layapmanda qaranglar men do'stlik o'shanda ham ishonmayapman keyin yo'q farmonlar nimalarni tashlagandan keyin ko'pchilik mana shu tumanimizda meni taniganlar hozir ham kecha kioskadan bittagina metrkani kopiya qilib olay deb kirsam boyagi kioskada o'tirgan kishi aytyaptida qoyilman sizga desam sizni ham mehnatingizni qadrlaydigan odam bor ekana deyaptida televizorda ko'rdik sizni mana shunday do'stlik ordenini olyapsiz haqiqat borligiga dedi bizlar ham ishondik deydida haqiqat bor ekanku shu ustozga chunki qanaqa bayram bo'lsa 40-50 ta bolacha bilan faqat bayramma bayram navro'z bayrami bormi mustaqillik bayrami bormi bolachalar bilan qo'lida yetaklashib ana shu terga pishib bolalar bilan yurganman hech qachon o'tirib biron bir konsertda tadbirni tomosha qilmaganmanda avvalo xudoyim sizga endi dars jarayonlariga ham to'garak haqida gapiryapmizku mana yaqinda mana shu 2020 yil pandemiya bo'lishidan 2 kun oldin 13 mart kuni bizlar samarqand viloyatida mana 5 ta tashabbus doirasida folklor ansambllarining men folklor ansamblini tuzganman raqs dastasidan tashqari
asrlar davomida bizgacha yetib kelayotgan, o'tib kelayotgan xalq qo'shiqlarini, o'yinlarini, raqslarini, terma laparlarini yosh avlodga yetkazish uchun o'zimda mana shunday folklor ansamblini tuzganmanki, momolarimizdan, bobolarimizdan o'yinlarni, raqslarni o'rganib bolajonlarga o'rgatib kelyapman. Mana shu folklor ansamblarining ko'rik tanlovida qatnashib, birinchi o'rinni olib, mukofotni olganmiz 13-mart kuni, 15-chi kuni koronavirus deb e'lon bo'lib qoldi. Biz respublika bosqichiga kelib qatnasha olmadik bolajonlar bilan. Dars jarayonlariga keladigan bo'lsak, darsda ham non-an'anaviy darslardan foydalanishga harakat qilaman. Masalan, musiqani bolajonlar jon dili bilan kutadi. Bir haftada bir martagina bo'ladi. Bolalarning har birining psixologiyasi bo'ldi. Birovga nimadir yoqadi, birovga yoqmaydi. Kimdir uyida muammosi bor, kimdir ota-onasi chetda ishlashga ketgan. Kimdir ikkichi, boshqa xona faqat ikki olyapti. O'shanday bolajonlarni darsda qaysi yo'l bilan bo'lsa ham o'sha darsimga tortishga harakat qilaman. Turli xil metodlarim bor. Har xil metodlarim bor. Shunday ko'rganman ish jarayonimdagi boshqa fanlardan meni musiqa darsimda to'garagimga qatnashib, boshqa fanlarni ham o'zlashtirib ketgan bolalarni guvoh bo'lganman. Sizning o'quvchilaringizning muammosi nima hozir? Birinchi o'rinda muammolarimiz maktablarimizda musiqa xonalarining yo'qligi. Maxsus musiqa xonalari yo'q. Hammasida emas, lekin borlari ham bor. Hammasida bor emas. Keyin albatta musiqa xonasi bo'lganiki, uyda jihozlashga harakat qilamiz. Musiqa asboblarini qo'yamiz. Kimda uyda bekor yotibdi asboblar. Bolajonlar rasmda ko'rib, kitobda o'qigandan ko'ra uni qo'l bilan ushlab ko'rish kerak, chalib ko'rish kerak, chalishni bilmasa ham chertib ko'rish kerak, ovozim qanaqaligini eshitib ko'rish kerak. Bu katta muammolardan biri, musiqa xonasini yo'qligi. Keyin yana bitta narsaki, maktablarda boshlang'ich sinf o'quvchilarimizga musiqa fanini berib qo'yishadi. Ona tili matematika o'qish o'zini fandan tashqari, mana musiqani ham o'zingga o't, sening darsing kam bo'lib qoldi. Mayli, men boshqa sinflarga e'tirozim yo'q. Ular dars haqqidan kamdir. Lekin musiqa ilmi insonning ongini o'stiradi, uni ma'naviy oziqa beradi. Ayniqsa yosh bolalarda vatanga muhabbat, ota-onaga muhabbat, ustozga muhabbat, yurtga sadoqat, hamma bu xislatlarni musiqa orqali shakllantiradi inson. A u boshlang'ich ta'limda musiqani o'rganmasa, 5-sinf sinfga chiqqan vaqtda menga o'xshagan o'qituvchiga shunday keladi-da, shunday devorga tap etib bosh urilardi. Hech narsani bilmay chiqdi alifbedan. Endi 5-sinf sinf u o'zi mavzular va shu boshqa xil mavzular. U boshlang'ich ta'limni olmay chiqib kelyapti o'quvchilarimiz. Bu juda katta muammo. Keyin bu boshlang'ich sinf o'qituvchisi nima qiladi? Matematikadan bolalar o'zlashtirmayaptimi? Nazorat ishi ulgurmay qoldimi? O'rniga fan nazorat ishini yakunlanmay qoldi. Buni o'tamiz dedi. Bolajonlar bu musiqa kitobini deb quchoqlab keladida, yana quchoqlab qaytib ketadi. Uyga boradi, rasmini tomosha qiladi, boshqa qiladi. Qarabsizki, musiqadan bolajonlar xabarsiz, ma'lumotsiz qolib ketdi. Demak, sizning taklifingiz boshlang'ich sinflardagi musiqa fanlari umuman maktabda musiqa o'qituvchilariga musiqa fanini berish kerak. Juda ko'p joylarda ko'rganmanki, o'sha musiqa o'qituvchilariga emas, boshqa fan o'qituvchilariga beriladi. Boshqa fan o'qituvchilariga ham beriladi. U masalan, yangitdan o'qishni bitirib kelgan bo'lishi mumkin, dars yo'q bo'lishi mumkin. Unga mana musiqasi o'tib tur, sen mana musiqani deydi. Musiqa fanini faqat o'zini maxsus o'qituvchilari, musiqa o'qituvchilari o'tishini xohlayapti. Men shunday muammolar shunday deb o'ylaymanda menimcha. Musiqa o'qituvchilari o'tsin. Bolajonlar aytayapman, bir haftada kelar musiqa ular uchun bayram darsi bo'lsin. Boshqa darslardan charchadi u. Yana orzu qilib kutsin keyingi haftani. O'zini nevaramda ham ko'rganmanki, onajon kitobni obormayman, ha desam bugun buni o'rniga ustozimiz ertaga matematika o'tamiz deb aytgan edi. Ko'rdingizmi? Ana shunday holatlar bo'lgan. Hozir ham davom etyapti bu narsalar. Keyin musiqa o'qituvchilariga ham taklif qilgan bo'lardimki, mana
yosh katta bizga o'xshagan o'qituvchilarni juda ko'p ko'rganman. Shunday chopib, yugurib ishlab yurganlar. Shunday institutlarni bitirib kelgan, qo'lida shunday bir ajoyib musiqa asboblarini chala oladi, qo'shiq ayta oladi-da, o'quvchilarni o'zining orqasidan ergashtira olmaydi. Yoshlarga e'tirozimda hozirgi juda ko'p yangi kadrlarni ko'ryapman. Ko'rsangiz, shunday malakasi yaxshi, bilimi yetarli. Demak, u o'zini ustida ko'proq ishlash kerak. O'qituvchilardan darslariga kirib o'rganish kerak. Bolachaga nima yoqyapti, nima yoqmayapti? Men mana to'rt qator she'rni bolachaga aytirishim kerak, yodlatishim kerak emas. Qo'y aytdim-ku, bolajonlar, bugun musiqa o'tdi-ku. Voh, yana qachon o'tadi ekan shu musiqa darsi? Eh, yana bir soat qo'ysa edi. Deb qoladigan darajada darsni o'tish kerak, tashkil qilish kerak. Mana 7 sinfni bitirgandan keyin 8 ga o'tgandan keyin musiqa darsi yo'q. Meni ko'p 7 sinf o'quvchilar afsus ustoz, 8 sinfda nega musiqa darsi qo'ymagan? Deganlarni ko'rganman-da men. Orziqib kutadi. Orziqib kutsin musiqa o'qituvchilari. Mana shu o'qituvchilik kasbining orqasidan halol nonni evaziga farzandlarimni o'qitishga harakat qildim. Mana katta qizim Samarqand davlat universiteti tarix fakultetini bitirgan. O'g'lim ham uni Samarqand davlat universiteti tarix fakultetini bitirdi, magistranti. Qizim Durdona qizim ozgina keyin shu qizimga tortdidagin. Qizim Toshkent davlat san'at va madaniyat institutini tugatib, dramaturgiya sohasida faoliyat ko'rsatyapti. Hozir qizimni yozgan asarlarimni syomka bo'lyapti, xudo xolasa ekran yuzini ko'radi. Kelinim xuddi shunday magistrant. Hamma farzandlarimni mana shu o'qituvchilik kasbining orqasidan oliy ma'lumotli qilishga erishdim. Bundan faxrlanaman. Jamoamga o'sha kasbimga doim ta'zim qilaman. Yana o'qituvchi bo'lasanmi deb so'rasa ham, albatta boshqa fan emas, mayli shu musiqa o'qituvchisi bo'laman dedim. Rahmat sizga kattakon mazmunli suhbatingiz uchun.